Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qalaysizlar, yaxshimisizlar? Charchamayapsiz? Sevishganmisizlar? Albatta. Kelinglar, sevgilarni sinab ko'ramiz. Xo'p. Man наушник da bularga muzika qo'yib beraman Xo'p. va sizga savol beraman. Bemalol. Keyin almashamiz. Bemalol. Bo'ladimi? Demak, olamiz. Muzika bor, a? Yaxshi ko'rasizmi bularni? Albatta. Xiyonat qilasizmi? Voy, sevgi inson qanaqa xiyonat qiladi? Gap yo'q. Bo'ldi, yechavering. Bo'ldi? Bo'ldi. Endi Endi shunda man sizda taqishim qoladi. Kerak, a? Gap yo'q. Hozir bu yigitingizga savol berdim. Yaxshi ko'rgan qizingizni yaxshi ko'rasizmi desam, yo'q deb javob berdi. Hozir man ham sevmasdim. Nimagadir menga qo'shiq qo'yib bermadingiz hozir. Bilardim bari soxta so'zlaringni oxiri shunday tugardi asli yolg'onchilar taqdiri. Lekin vaqtga qo'yganim, vaqtni davo deb bilganim, ertaging muncha chiroyli yo.